Motor emas bu. Bu коробка bu. Коробка bu. Коробка bu. Voy, бля. Mana nasosi mana. Вообще murakkab bu mong'oning коробка ni. Malibu. 12 emas, Malibu. Malibu. Malibu XL. 12 biza xona turib. Bu yog'ini ko'rib qo'ying, bu yog'ini. Nimani bu? Mana bu головка si mana. Шатун lari mana. Sutiga erib yuborgan. Mana sutiga erigan mana. Ha. Ha, endi boshlagan. Ko'karib ketgan mana. Endi boshlagan. To'rtta yangi шатун bosilyapti, поршень moshina. Hammasini bir yo'lama. Поршень yalaganmi yo'q? Yo'q, bu заводской shunaqa. Nima bu? Yo'q. Konus bo'ladi. Ha, zavod yo'qmi bularda? Втулка bor. Bor ekan. Втулка bor, lekin Cobaltlarga o'xshab втулка qoqish xato bunga. Nima? Оборот tez u. Qimmat. Mana Equinoxniki bilan bir xil bo'ladida motori hamma yoq. Nima? Стук berib вал qisib qolgan, motorni коронной шейка boru, центровка si ham ketib qolgan. Коронной ni шейка ni qatirib turib шлифовка qilingan. Hisobdan qisgan. Tagi поддон, mashinani tagi tekkan, filtr yorilganda bilmay ozgina haydab qo'ygan yog'siz. Bularda yog' ozaydi, сразу to'xtatish kerakda Datchik mashinani. ko'rsatadi-yu. Endi u datchikkacha ulgurmagan. Ha, u boya o'rislarga Tez, o'xshab tezu turbina tez. Qizil yonsa ham. Buni motorini yurgizguncha nechta 24 yurgizsangiz bo'ladi российский. Jiguli. Nimaga demoqchi? Bunaqa chaka-chukalari ko'p bu. Ay, коробка ni o'zi. Mana коробка. Buni ko'tarib Tashqarida yig'ib olinadi motor. Mana shu holatga olib kelamiz. Xudo xohlasa motorni. Nima holatga? Mana shu bir xil u ikkovi. Mana shu holat yig'iladi shu mashinangizda. Keyin tagidan qo'yiladimi? Ha, yig'ib olib turib pastdan qo'ydi. Ha, bunday подъем shu. Ha. XL bir xil. Pastdan o'ynaydi. O tepadan solib. Bu hozir ishlar bilan tanishtirgan tog'am 24 российский mashina qiladigan inson. Bir 25 yildan beri taniyman bu odamni. Hali простой mashina qiladi. Kuzatishda davom eting.